Salom, o'sha Render MC YouTube kanali. Bugungi videoda biz Dream Draftga состав qilamiz. Do'stlar, 5 kundan beri video qo'ymadim. Buning uchun uzr. Obunachi yig'ilgan masaqa. Men bir qarorga keldim. Fransiya bilan Ispaniya jamoasini yig'maymiz. Chunki baribir ham ko'p layk yig'madi. Hech vaqt foyda olib kelgani yo'q, shuning uchun ham shunchaki video qilaman. Shovqinlar chiqsa, e'tibor bermanglar. Mana o'sha состав. Akkauntim mana shuni kuchaytirib tashladim. Mana shu состав. Mana buni olaman men. Mana ikkilarni qarang, qancha yig'ibman. Men ikkinchi o'rindaman. Va unda boshladik состав tuzishni. Qani, anavi. Ha, olinyapti video. Mana bu состав menga qulay. Yo'q, bizga Ronaldo, Messi kerak, bitta reklama ko'ramiz. Bu reklama vaqti uzun emas ekan, shuning uchun ham Ronaldo chiqdi. Vuy, Ronaldo. De Gea. O'tamiz, olamiz. Robinsonni. U Barselona o'yinchisi Kundeni olamiz. Real xato bo'lmaydi. Kundeni olamiz. Den Halson chiqdi. Bizga bundan-da yaxshiroq himoyachilar kerak. Men ham reklama ko'raman. Shuning uchun ham sizlar ham bitta ko'rib ko'ringlar. Qanday menga qiyinligini, keyin obuna bo'lasiz. Do'stlar, obuna bo'linglar. 132 ta obunachimiz bor. 145 ta obunachi bo'lsak, keyin yana video qilamiz. Akanji. Ashraf. Ashraf. Bu yerdan yana zo'r. Vitinha. Vitinhani olamiz. Bu yaxshiroq chiqdi. Dio Neves yo'q, De Bruyne. 1 2 1 2 1 2 1 2. De Bruyne olamiz. De Bruyne dahshat yondiryapti, kuydiryapti. Bu yerdan 100% Guimarães. Jaka menga yoqmaydi. Bu yerdan oladigan o'yinchimiz reklama. Shovqinlarga e'tibor bermanglar. Uy. Yana bir tirik afsona. Levandovskini olamiz. Bu yerdan Pickford. Orban. Bu yerdan Thiago Silvani olamiz. Trincao. Umar Marmosh. Marmosh. Uy, Goat. Goat. The Goat, Anthony Legend, Prime, Ultra. Anthonyni olamiz. Yoqtiryapti, kuydiryapti, qutlaydi. Ko'rgan bilan. Mana shu состав bo'ldi. Bitta ko'rib olay, necha minutlik video bo'ldi. Bir narsaga kirib ketdim. Mana biz meni gapirayapmiz. Mana xullas do'stlar, mana shu состав bo'ldi. Bu состав ni baholaydi. Qanday состав zo'rmi? Xullas sap-sariq состав bo'ldi. Bemalol ayta olaman. Qanaqay super состав. Do'stlar, böyle bugungi video shulardan iborat edi. Mana biz Ronaldoni tushirdik, Ronaldoni oldik. Dream Draftni oldik. Keyingi состав, bu состав men 10dan 10 beraman. Mana bunaqa o'yinchilar kelgan. Mana shunaqa o'yinchilar kelgan. Men 3 ta agent ochdim, lekin balon ham tushmadi. Dedisiga rahmat. Xullas, bugungi video tugadi. 10 ta layk, 15 ta layk, keyin 45 ta obunachi bo'lsa, yangi video chiqaman o'zimni. Mayli, o'zim jamoam ko'rib olinglar. Mana. Sizlar qancha yig'dinglar? Men 105 ming yig'di. Xullas, do'stlar, video tugadi. Xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.